Assalomu alaykum do'stlar, siz English Club Uz kanaldasiz. Siz bilan har doimgidek Shohrux AK. Video ustidagi rasmni ko'rib yoki nomini o'qib hayron bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Yolg'on emas, chindan ham atiga 6 ta mavzu. Faqatgina 6 ta grammatik mavzu. Xo'p, endi tushunmovchiliklardan uzoqda bo'lish uchun video boshida bir necha narsalarni eslatib o'tmoqchiman. Birinchidan, meni hech qanday grammatika qarshiligim yo'q. Ba'zi bir odamlar bor, grammatikani o'qib tilni yaxshiroq o'rganadi. Grammatika o'qishdan zavqlanadi. Grammatika o'qishni yoqtiradi. Ularni qiziqishi bu. Agar siz shunday odamlardan bo'lsangiz, grammatikani bemalol o'rganishingiz mumkin. Chunki grammatikani o'qishni hech qanday zarar yo'q. Sizga foydasi tegsa tegadiki, zarar qilmaydi. Xo'p, ikkinchidan, juda ham muhim, agar siz davlat tomonidan berilgan testlar uchun tayyorlanayotgan bo'lsangiz, bu videoni sizga tavsiya etmayman. Sabab, iloji yo'q grammatikani o'qishingiz kerak. Mana shu grammatika borasida test qilinasiz. Endi videoni asosiy qismi. Bu video kimlar uchun? Bu video ingliz tilini mustaqil o'rganishni xohlaganlar uchun yoki o'rganayotganlar uchun. Aynan grammatikani yoqtirmaydiganlar uchun. Grammatika kelganda dangasalik qiladiganlar uchun. Misol uchun shaxsan men o'zim grammatikani yoqtirmayman. Tilni grammatika o'rganish orqali o'rganish qaysi tur ma'noda men uchun judayam samarasiz yo'l desam bo'ladi. Grammatikaga kelganda har doim dangasalik qilaman, meni til o'rganishdan uzoqlashtiradi, chunki murakkab narsalar judayam ko'p. Grammatikani ichiga kirib ketaverasiz, judayam chuqurlashib boraveradi. Mana shu narsa menga yoqmaydi. Xo'p, endi o'zim haqimda ko'p gapirib yuborishni xohlamayman. Xo'p, endi bu video qisqa qilib aytganda sizga road map bo'ladi, ya'ni xarita. Hozir mana shu videoda sizga aytadigan grammatika mavzulari ro'yxatini siz bemalol xarita sifatida foydalansangiz bo'ladi. Mana shu mavzularni qo'lingizdan kelganicha o'rganib, xohlasangiz qanchalik chuqur o'rganish bu sizni o'zingizga bog'liq. Lekin mana shu mavzular bilan o'zingizni tanishtirsangiz, ingliz tilini o'zingiz boshqa yo'llar bilan ham o'rgansangiz bo'ladi grammatikani o'rganmagan holatda. Demak, bular haqida ham xohlasa sekin-sekin video oxirida gapiraman. Xo'p, endi mavzularga to'xtalsak. Mana bu joyda ro'yxatini qilib qo'yganman. Qani bo'lmasam birinchisidan boshladik. Birinchisi, to be fe'lini o'rganib qo'ying. To be fe'li sizga juda ham ko'p kerak bo'ladi. Juda ham ko'p uchratasiz buni. Ya'ni am, is, are va o'tgan zamon shakli was, were. Mana shu to be fe'lini ikkita zamon shaklini o'rganib qo'ying. Bu sizga juda ham katta foyda beradi. Ikkinchisi, have, have got. Siz qachonki sizda nimadir bor yoki yo'qligini aytasiz, to'g'rimi? Menda bor mana shu narsa yoki menda yo'q. Yoki kimdadir bor, yoki kimdadir bor edi. Xuddi mana shu kabi gaplarni tuzganingizda have, have gotdan foydalanasiz va mana shu have, have gotni present va past, ya'ni hozirgi va o'tgan zamon shaklini o'rganib qo'ysangiz, sizga yanada yaxshiroq ingliz tilini o'rganishingizda bir yo'l ochiladi. Uchinchisi, there is, there are. There is, there are bu ham xuddi have, have gotga, ya'ni ma'no jihatdan o'xshab ketadi. Chunki bu ham o'sha nimandir qayerdadir borligini yoki nimadir bor yoki yo'qligini aytadigan struktura. Buni ham o'tgan va hozirgi zamon shakli bor. Mana shuni ham o'rganib qo'ysangiz, sizga katta foydasi tegadi. Demak, there is, there are. O'tgan zamon va hozirgi zamon shakli. 4-uchinchisi, continuous zamoni. Continuous zamoni bu buni ham present va past shakli bor. Xuddi to be fe'lini o'tgan va hozirgi zamon shakliga o'xshaydi. Bunda am, is, are, was, were dan foydalanasiz va fe'lga ing qo'shasiz. Bu bilan siz hozir sodir bo'layotgan ish harakatni yoki o'tgan zamonda qaysidir muddatda davomiy sodir bo'layotgan yoki qilinayotgan ish harakatni aytish uchun ishlatasiz. Men unday qilayotgan edim yoki men hozir misol uchun videoda gapiryapman. Mana shunday gaplarda demak continuous zamonidan foydalanasiz. Xo'p, keyingisi 5-inchisiga keldik. 5-inchisi simple tense. Simple tense. Simple tense ham present va past shakli bor. Ya'ni hozirgi o'tgan zamon shakli. Bu sizga, demak, umuman o'tgan zamonda sodir bo'lgan ish harakatni, masalan, men u yerga bordim, men buni qildim demoqchi bo'lsangiz, shunda simple tenseni past, o'tgan zamon shaklidan foydalanasiz. Yoki men bu yerda ishlayman, men bunday qilaman, men bu yerda yashayman yoki u yerda yashaymiz. Mana shu kabi gaplarni aytasiz. Mana shunda sizga simple zamoni kerak bo'ladi. Xo'p, va oxirgisi. Oxirgisi albatta kelasi zamon.
Kelin zamon sizga kerak bo'ladi. Ya'ni will va to be going to. Mana shuni o'rganib qo'ying. Will va to be going to, will shunchaki kelin zamon, to be going to, lekin nimandir rejalashtirilgan ish uchun, moqchi bo'lmoq desam bo'ladi. Bu ham kelasi zamonning bir shakli. Demak, mana shuni o'rganib qo'ying. Sizda shunda 6 ta mavzu bo'ladi. Mana shu 6 ta mavzu bilan qo'lingizdan kelgancha o'zingizni tanishtirsangiz, qanchalik yaxshi o'rgansangiz, sizga shunchalik ingliz tilini o'rganishingiz osonlashadi desam ham bo'ladi. Endi bu mavzularni o'zi yetarlimi degan savol sizda tug'ilishi mumkin. Men sizga aytishim mumkin, til o'rganish uchun grammatikani keragi yo'q, to'g'risi boshida. Chunki siz tilga shunday kelasiz, sizga grammatik qandaydir qoidalarni tushuntirsa, bu odamni zeriktiradi, bu murakkab. Qaysidir vaqtda shunaqa vaqtda keladi, grammatikani o'qishingiz kerak bo'ladi. Lekin sizga ingliz tilini o'rganish uchun, muloqot qilishni o'rganish uchun sizga grammatika kerak emas. Oddiy qilib aytganda, chaqaloqni olishingiz mumkin. Biz qanday qilib o'zbek tilini o'rganganmiz? Xuddi mana shu kabi boshqa tilni ham o'rgansa bo'ladi. Xo'p, mana shu grammatikalarni o'rgandingiz. Keyinchi, yoki o'rganishni xohlamadingiz ham deylik. Keyinchi, nima qilishim kerak? Bu grammatikasiz nima qilaman? Bir narsani aytaman. Til o'rganishda, nafaqat til o'rganishda, barcha narsani o'rganishda ham qachonki input bo'lsa, keyin output bo'ladi. Ya'ni bu degani, misol. Aytaylik, printerni olaylik. Printerda siz nimadir chiqarmoqchi bo'lsangiz, aytaylik, qandaydir tekstni, qandaydir dokumentni chiqarmoqchi bo'lsangiz, printerga siz qog'oz, siyoh qo'ymasangiz, printer sizga chiqarib bermaydi, eshitdim mana. Mana shu qo'yayotgan siyoh va qog'ozingiz bu narsa input bo'ladi. Ya'ni siz mana shularni printerga ta'minlab beryapsiz, ana keyin sizga printer sizga natijani chiqarib beryapti. Shuning uchun sizga input kerak. Input, ya'ni eshitishingiz kerak ingliz tilini. Juda ham ko'p eshitishingiz kerak. Ingliz tilida o'qing. Grammatikani tushunishingiz shart emas. Ichidagi so'zlarni, iboralarni tushunishga harakat qiling. Va qo'lingizdan kelgan vaqtda o'sha so'zlarni, iboralarni yodlab, og'zaki talaffuz qilishga harakat qiling. Va videolar ko'rganingizda yoki nimadir eshitganingizda qayta taqlid qilib aytishga harakat qiling eshitganlaringizni. Xullas, siz qanchalik o'zingizni tilni ichiga sho'ng'isangiz, qanchalik ko'p o'zingizga qiziqadigan, o'zingizga yoqadigan narsalarni o'qib, eshitib, tinglab, mana shuni ichida qandaydir oddiy qilib aytganda ingliz tilini ichida suzsangiz, suvda suzgandek, mana shunda siz ingliz tilini o'rgana olasiz. Hattoki tushunmasangiz ham, ingliz tilida eshitishga harakat qiling. Darajasi osonroq narsalarni topishga harakat qiling. Ichida bitta so'zni, ikkita so'z tushunasizmi yoki umuman tushunmaysizmi? Qayta eshitishga harakat qiling. Qancha ko'p o'zingizni tilga bag'ishlasangiz, shunchalik oson o'rganasiz. Xo'p, menimcha uje bu video uzoq ham bo'lib ketdi. Mana shularni aytmoqchi edim. Umid qilamanki, bu videodan siz o'zingizga kerakli bir nima oldingiz. Xo'p, doimgidek, mana bu listlarni video boshida ham aytganimdek, web sahifamda topishingiz mumkin. O'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Xudo xohlasa, keyingi darsliklarda yana ko'rishamiz.